Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiberjinoyatlarga qarshi kurash boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida navbatdagi firibgarlik holati fosh etildi. Xususan, joriy yilning yanvar oyida Baliqchi tumanida yashovchi ayol Telegram messenjerida Ismoil nomli profil egasi bilan muloqot o'rnatib, pedagogik milliy sertifikat hamda attestatsiyadan o'tkazib berishni va'da qilib, buning evaziga turli plastik kartalarga jami 6.200.000 so'm miqdordagi pul mablag'larini o'tkazib olib, firibgarlik jinoyatini sodir etgan. Shundan so'ng Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi kiberjinoyatlarga qarshi kurash boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ushbu jinoyatni Marhamat tumanida yashovchi 2005-yili tug'ilgan shaxs sodir etganligi aniqlanib, gumonlanuvchidan pul mablag'lari, plastik karta, mobil telefon apparati hamda sim kartalar ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda fuqarolardan turli ijtimoiy tarmoqlar orqali bildirilayotgan shubhali takliflarga ishonmaslik, shaxsiy ma'lumotlar hamda bank plastik kartalarini begona shaxslarga taqdim etmasliklarini so'rab qolamiz.